Diqqat qiling. Ayniqsa 45 yoshdan oshganlar, 75-65 yosh oralig'idagilar va hozir pensiya olayotgan ota-onalarimiz. 15 sentyabrdan keyin pensiya masalasida tartib, hujjat, ish staji, daromadni hisoblash va murojaat qilish jarayonida keskin o'zgarishlar bo'lishi mumkinligi haqida ko'p savollar kelmoqda. Men bugun shu mavzuni oddiy tilda, qo'rqitmasdan, lekin juda jiddiy tushuntirib beraman. Chunki bu masala faqat bugungi pensionerlarga emas, ertaga pensiyaga chiqadigan har bir odamga tegishli. Agar siz menga baribir hali pensiyamga vaqt bor deb o'ylayotgan bo'lsangiz, xato qilasiz. Pensiya bir kunda paydo bo'ladigan pul emas. U sizning 27 yillik ish stajingiz, rasmiy maoshingiz, to'langan badallaringiz, mehnat daftarchangiz, elektron bazadagi ma'lumotlaringiz va hujjatlaringizga bog'liq. Shuning uchun hoziroq kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing, chunki men aytadigan ma'lumotlarni oilangizdagi kattalarga, ota-onangizga, qo'shnilaringizga ham tushuntirib berishingiz kerak bo'ladi. Men ko'p yillardan beri ijtimoiy himoya, pensiya, nafaqa va mehnat munosabatlari bo'yicha murojaatlarni kuzatib kelaman. Eng katta muammo shuki, odamlar pensiya yoshiga yetganda birdan hujjat izlashni boshlaydi. Kimdir 1995 yilda ishlagan joyi yopilib ketganini biladi. Kimdir mehnat daftarchasida muhr noni qo'yilganini ko'radi. Kimdir rasmiy ishlaganman deb o'ylaydi, lekin korxona uning nomidan badal to'lamagan bo'ladi. Kimdir men 30 yil ishlaganman deydi, lekin bazada faqat o'gindek yil chiqadi. Oldin ko'p masalalar qog'oz hujjatlar orqali hal qilinar edi. Mehnat daftarchasi, ish joyidan ma'lumotnoma, arxivdan tasdiq, maosh haqida spravka. Korxona rahbarining imzosi, buxgalteriya hujjatlari asosiy rol o'ynardi. Inson pensiyaga chiqishdan oldin pensiya jamg'armasiga borardi, hujjat topshirardi, keyin xodimlar tekshirardi. Agar kamchilik bo'lsa, odam yana ish joyiga, arxivga, hokimlikka, sudga yoki boshqa idoralarga yugurardi. Endi esa jarayon tobora elektronlashmoqda. Bu yaxshi tomoni ham bor, qiyin tomoni ham bor. Yaxshi tomoni, agar sizning stajingiz, ish haqingiz va badallaringiz elektron bazada to'g'ri turgan bo'lsa, pensiya tayinlash tezlashadi, ortiqcha qog'ozbozlik kamayadi. Qiyin tomoni, agar bazada xato bo'lsa, hujjatlarda farq bo'lsa, familiya o'zgargan bo'lsa, korxona nomi noto'g'ri kiritilgan bo'lsa, odamning o'zi buni vaqtida tekshirtirmasa, pensiya miqdori kutilganidan kam chiqishi mumkin. 15 sentyabrdan keyingi gap so'zlarning mohiyati shunda. Pensiya tizimida hammasi eski usulda qoladi degan davr tugab bormoqda. Deputatlar, mas'ul idoralar va ijtimoiy soha vakillari ko'rib chiqayotgan masalalarning asosiy yo'nalishi bitta. Kim haqiqatan ishlagan, kimning staji bor, kimga qancha pensiya adolatli hisoblanadi, kimga qo'shimcha yordam kerak, kim esa hujjatini tartibga keltirishi shart. Men buni vahima sifatida emas, ogohlantirish sifatida aytyapman. Birinchi navbatda pensiya masalasida 3 ta eng muhim tushunchani bilib oling. Yosh, staj va rasmiy daromad. Ko'pchilik faqat yoshga qaraydi. 60 ga kirsam bo'ldi, 55 ga kirsam bo'ldi deb o'ylaydi. Aslida pensiya miqdorini belgilashda faqat yosh emas, ish staji va daromad ham hal qiluvchi ahamiyatga ega. Masalan, birinchi holatni olaylik. Akmal aka 60 yoshda. U 28 yil turli korxonalarda ishlagan. Lekin shundan 10 yili norasmiy bo'lgan. Ya'ni ishga kelgan, vazifa bajargan, maosh olgan, lekin mehnat shartnomasi bo'lmagan, badal to'lanmagan Akmal aka o'zini 28 yil ishlagan deb hisoblaydi, lekin hujjatda 18 yil chiqadi. Mana shu joyda eng katta nizo boshlanadi. Odamning hayotining mehnati bor, lekin huquqiy tasdiq yo'q. Pensiya tizimi esa aytdim-ku ishlaganman degan gap bilan emas, hujjat va baza bilan ishlaydi. Ikkinchi misol. Dilbar opa 56 yoshga yaqinlashyapti. U maktabda, keyin bolalar bog'chasida, keyin xususiy tashkilotda ishlagan. Familiyasi turmushga chiqqandan keyin o'zgargan. Eski mehnat daftarchasida qizlik familiyasi, diplomda boshqa yozuv, pasportda hozirgi familiya. Agar bu bog'lanish hujjatlar bilan to'g'ri tasdiqlanmasa, elektron bazada ayrim davrlar begona odamnikidek ko'rinib qolishi mumkin. Shuning uchun ayollar, ayniqsa familiya o'zgargan bo'lsa, nikoh guvohnomasi, eski pasport nusxalari, diplom, mehnat daftarchasi, ish joyidan ma'lumotnomalarni oldindan tekshirtirish kerak. Uchinchi misol, Rustam aka uzoq yillar yaxshi maosh olgan. Lekin uning korxonasi ba'zi yillarda maoshni konvertda bergan. Rasmiy oylik 1 million so'm ko'rsatilgan. Qo'lga esa 40 million so'm olgan. Pensiya hisoblanganda tizim qo'lga olgan norasmiy pulni ko'rmaydi. Faqat rasmiy daromad hisobga tushadi.
Shuning uchun bugun 65 yoshdagi odam uchun eng muhim saboq maoshimni qo'limga ko'proq bersin, hujjatda kamroq tursin degan kelishuv ertaga pensiyada zarar bo'lib qaytadi. 4-misol. Mahalla do'konda 12 yil sotuvchi bo'lib ishlagan odam bor. U ish beruvchiga ishongan, hammasi rasmiy deyilgan. Lekin pensiyaga yaqinlashganda ma'lum bo'ladiki, mehnat shartnomasi bir necha yil umuman tuzilmagan. Ayrim davrlarda esa yarim stavka ko'rsatilgan. Agar hujjatda yarim stavka bo'lsa, bu ham hisob kitobga ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun men har bir ishlayotgan odamga aytaman. O'zingizning mehnat shartnomangizni ko'ring. Ishga qabul qilish buyrug'ini so'rang. Elektron mehnat daftarchangizdagi ma'lumotlarni tekshiring. Kimlar xavotir olish kerak? Birinchi navbatda 45 yoshdan oshgan va ish staji bo'yicha aniq tasavvurga ega bo'lmaganlar. Ikkinchidan, norasmiy ishlaganlar. Uchinchidan, sobiq kolxoz, sovxoz, kichik xususiy korxona yopilib ketgan firma. Bozordagi savdo nuqtasi, qurilish brigadasi, fermer xo'jaligi, mavsumiy ishlar orqali mehnat qilganlar. 4-dan, chet elda ishlagan, keyin qaytib kelganlar. 5-dan, familiyasi. Ism sharifi hujjatlarda turlicha yozilganlar. Kimlar nisbatan tinchroq bo'lishi mumkin? Agar siz butun mehnat faoliyatingiz davomida rasmiy ishlagan bo'lsangiz, ish beruvchi badallarni to'lab kelgan bo'lsa, agar elektron bazada stajingiz ko'rinib tursa, maoshingiz rasmiy bo'lgan bo'lsa, hujjatlaringizda ism familiya bir xil bo'lsa, sizda katta xavf kamroq. Lekin bu umuman tekshirmasam ham bo'ladi degani emas. Men amaliyotda ko'rganman. 25 yil davlat tashkilotida ishlagan odamning ham 2-3 yillik staji bazada tushmay qolgan bo'ladi. Sababi oddiy, eski davrdagi ma'lumotlar ko'chirilganda xatolik bo'lgan. Buyruq raqami noto'g'ri kiritilgan yoki tashkilot nomi o'zgargan. Pensiya miqdori bo'yicha ham odamlar noto'g'ri kutuvga tushadi. Masalan, bir odam qo'shnim 2 million oladi. Men ham shuncha olaman deb o'ylaydi. Lekin qo'shnisining staji 35 yil, rasmiy maoshi yuqori bo'lgan, qo'shimcha imtiyozi bor. Sizda esa staj 22 yil, rasmiy maosh past bo'lgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun pensiyada taqqoslash juda ehtiyotkorlik bilan qilinadi. Ikki odamning yoshi bir xil bo'lgani bilan pensiyasi bir xil bo'lishi shart emas. Yana bir muhim masala ishlayotgan pensionerlar. Ko'pchilik so'raydi, men pensiya olyapman, lekin ishlayapman, endi o'zgarish bo'lsa, pensiyam kesiladimi? Har bir holat alohida tekshiriladi. Umumiy qoida shuki, rasmiy ish, daromad, qo'shimcha to'lovlar, nafaqa turi imtiyozli pensiya yoki oddiy yoshga doir pensiya bir-biridan farq qiladi. Shuning uchun ishlayotgan pensioner har yili o'zining holatini tekshirtirib turish kerak. Ayniqsa nogironlik pensiyasi, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi yoki imtiyozli asosdagi pensiyalar bo'yicha tartib oddiy yoshga doir pensiyadan farq qilishi mumkin. Endi ko'pchilik bilmaydigan nozik joylarni aytaman. Birinchi nozik jihat, arxiv hujjatlari. Agar korxona yopilgan bo'lsa, u yerda ishlaganingiz yo'qolib ketmaydi. Lekin tasdiq kerak. Ko'p hollarda hujjatlar tuman yoki shahar arxiviga topshirilgan bo'ladi. Ba'zan korxona hujjatlarini topshirmagan bo'ladi. Mana shu holatda odam ancha qiynaladi. Shuning uchun pensiyaga chiqishga 5 yil qolganda emas, 10 yil oldin ham o'z stajingizni tekshirtirib qo'yish foydali. Ikkinchi nozik jihat, mehnat daftarchasidagi yozuvlar. Muhr o'qilmaydi. Buyruq sanasi yo'q. Ishga qabul qilingan sana boru, ishdan bo'shagan sana yo'q. Tashkilot nomi qisqartma bilan yozilgan. Lavozim noto'g'ri ko'rsatilgan. Bularning barchasi keyinchalik savol tug'diradi. Oxir men ishlaganman-ku degan gap insoniy tomondan tushunarli, lekin huquqiy tomondan yetarli bo'lmasligi mumkin. Har bir yozuvning ortida buyruq tabel, ish haqi vedomosti yoki arxiv ma'lumotnomasi bo'lishi kerak. Uchinchi nozik jihat, bolani parvarishlash davri. Ayollar ko'p so'raydi, men uyda bola bilan o'tirgan yillarim stajga kiradimi? Bu savolning javobi amaldagi qonunchilikdagi aniq shartlarga bog'liq. Ayrim davrlar hisobga olinadi, ayrimlarda cheklov bo'lishi mumkin. Eng muhimi tug'ilganlik guvohnomalari, mehnat daftarchasi, ta'til buyruqlari va ish joyi ma'lumotlari saqlangan bo'lishi kerak. Agar ayol bir necha farzand ko'rgan bo'lsa, har bir davrni alohida tekshirtirish kerak. 4-nozik jihat, chet eldagi mehnat. Bugun ko'plab fuqarolar Rossiya, Qozog'iston, Turkiya, Koreya yoki boshqa davlatlarda ishlagan. Lekin chet elda ishlashning pensiyaga ta'siri davlatlar o'rtasidagi kelishuvlar, rasmiy mehnat shartnomasi, sug'urta to'lovlari va hujjatlarning tan olinishi bilan bog'liq. Agar odam chet elda 10 yil norasmiy ishlagan bo'lsa,
bu yillar avtomatik ravishda O'zbekistondagi pensiyaga qo'shilib ketadi deb o'ylash noto'g'ri. Rasmiy hujjat, tasdiq va tegishli tartib bo'lishi shart. 5-nozik jihat. Nogironlik va tibbiy xulosa. Ayrim fuqarolar nogironlik pensiyasi yoki nafaqasini oladi. Bu yerda tibbiy komissiya, nogironlik guruhi, qayta ko'rik, mehnatga layoqat darajasi kabi omillar muhim. Agar odam qayta ko'rik muddatini o'tkazib yuborsa, to'lov to'xtashi yoki kechikishi mumkin. Shuning uchun tibbiy hujjatlarni tartibli saqlash, poliklinika, tibbiy ijtimoiy ekspertiza va mas'ul idoralar belgilagan muddatlarga beparvo bo'lmaslik kerak. 6-nozik jihat, bo'g'uvchisini yo'qotganlik pensiyasi. Bu pensiya turi ham oddiy yoshga doir pensiya emas. Unda marhumning staji, oila a'zolarining holati, voyaga yetmagan farzandlar, o'qiyotgan farzandlar, mehnatga layoqatsiz qarindoshlar kabi omillar ko'rib chiqiladi. Masalan, farzand 18 yoshga to'lganda yoki o'qish shakli o'zgarganda to'lov masalasi qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Odamlar ko'pincha buni oldindan bilmaydi va keyin nega pul kamaydi yoki to'xtadi deb hayron bo'ladi. 7-nozik jihat, ortiqcha to'langan pensiya. Ba'zi hollarda odamga xatolik bilan ko'proq pul to'langan bo'lishi mumkin. Keyin tekshiruvda bu aniqlansa, davlat ortiqcha to'langan summani qaytarishni talab qilishi mumkin. Bu juda og'ir holat, chunki pensioner pulni allaqachon ishlatib yuborgan bo'ladi. Shuning uchun men maslahat beraman. Agar siz pensiyangiz birdan asossiz oshib ketganini sezsangiz yoki holatingiz o'zgargan bo'lsa, masalan, ishga kirgan bo'lsangiz, nogironlik guruhi o'zgargan bo'lsa, farzandingiz o'qishni tugatgan bo'lsa, mas'ul idoraga xabar bering. Keyin qarzdor bo'lib qolishdan ko'ra oldindan aniqlashtirish osonroq. 8-nozik jihat, plastik karta va bankdagi muammolar. Pensiya tayinlangan bo'lsa ham, karta muddati tugagan, bank rekviziti o'zgargan, hisob bloklangan yoki shaxsiy ma'lumotlarda xatolik bo'lsa, pul vaqtida tushmasligi mumkin. Bu pensiya bekor bo'ldi degani emas, lekin odam asabiylashadi. Shuning uchun karta muddati, bank ilovasidagi ma'lumotlar, telefon raqami va pasport ma'lumotlari yangilanganini tekshirib turing. Birinchi qadam, hujjatlaringizni yig'ing. Pasport yoki ID karta, mehnat daftarchasi, diplom, harbiy guvohnoma, nikoh guvohnomasi, familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjatlar, farzandlar tug'ilganlik guvohnomalari, ish joyidan olingan buyruqlar, maosh ma'lumotnomalari, arxiv javoblari, nogironlik bo'yicha tibbiy hujjatlar bo'lsa, hammasini bitta papkaga joylang. Hujjatni faqat kerak bo'lganda izlash kech bo'lishi mumkin. Ikkinchi qadam, elektron ma'lumotlaringizni tekshiring. Yaqin atrofdagi davlat xizmatlari markaziga boring yoki tegishli elektron xizmatlar orqali mehnat staji, ish joylari, badallar va pensiya bilan bog'liq ma'lumotlaringizni ko'ring. Agar internetdan foydalanishni bilmasangiz, farzandingiz, nabrangiz yoki ishonchli yaqiningizdan yordam so'rang. Lekin shaxsiy parol va kodlaringizni begona odamga bermang. 3-qadam, ish stajingizda bo'shliq bormi? Aniqlang. Masalan, 1990-yildan 2000-yilgacha ishlaganman deb o'ylaysiz, lekin bazada faqat 2000-yildan boshlab ko'rinadi. Demak, 3 yil masalasi ochiq. Buni hozirdan hal qilish kerak. Ish joyi ishlayotgan bo'lsa, kadrlar bo'limiga yoki buxgalteriyaga murojaat qiling. Korxona yopilgan bo'lsa, arxivga so'rov yuboring. Arxivdan javob yozma shaklida bo'lsin. Og'zaki topilmadi degan javob bilan to'xtab qolmang. 4-qadam. Xatolik topsangiz, yozma murojaat qiling. Murojaatda ism, familiyangiz, pasport ma'lumotlaringiz, telefon raqamingiz, qaysi davr bo'yicha stajdan olinmayotgani, qaysi tashkilotda ishlaganingiz, taxminiy sanalar, lavozim va ilova qilingan hujjatlar ko'rsatiladi. Menga yordam bering deb umumiy yozma, aniq yozing. 1996 yil, iyun 2 martdan 2002 yil, yutdim iyungacha falon korxonada ishlagan davrimni pensiya stajiga kiritish masalasini ko'rib chiqishingizni so'rayman. Shunda murojaatni ko'rib chiqish osonlashadi. 5-qadam. Har bir javobni saqlang. Davlat xizmatlari markazidan olgan ma'lumotnoma, arxiv javobi, pensiya jamg'armasi yoki ijtimoiy himoya idorasidan kelgan xat, ish joyidan berilgan tasdiq, hammasining nusxasini saqlang. Telefon orqali aytilgan gap dalil bo'lmaydi. Yozma javob esa keyingi bosqichda sizni himoya qiladi. 6-qadam, pensiyaga chiqishga yaqinlashganlar oldindan hisob-kitob qildirsin. Agar siz ilk 2 yil ichida pensiyaga chiqadigan bo'lsangiz, vaqti kelganda boraman deb yurmaslik kerak. Hozirdan maslahat oling, stajingizni aniqlang, yetmayotgan hujjatlarni to'ldiring.
Ba'zan bitta arif javobini olishning o'zi bir necha hafta yoki oy cho'ziladi. Agar masala sud orqali tasdiqlanishi kerak bo'lsa, undan ham ko'proq vaqt ketadi. 7-qadam ishlayotganlar rasmiy ishlashni talab qilsin. Men buni juda qat'iy aytaman. Bugun 45 mehr yoshdagi odam uchun norasmiy ish eng katta xatarlardan biri. Ish beruvchi hozircha shunda ishlayvering, keyin rasmiylashtiramiz desa, bu keyin pensiyada o'zingiz qiynalasiz degani bo'lishi mumkin. Mehnat shartnomasi, rasmiy maosh, soliq va badallar sizning kelajakdagi pensiyangizning poydevori. 8-qadam ota-onangizning pensiyasini tekshiring. Ko'p farzandlar ota-onasi qancha pensiya olayotganini bilmaydi. Ota-onalar esa idoraga borishga uyaladi yoki charchaydi. Ularga yordam bering. Karta vaqtida ishlayaptimi? Pensiya to'g'ri tushyaptimi? Qo'shimcha imtiyozga haqqi bormi? Kommunal to'lov, dori-darmon, nogironlik, parvarish bo'yicha qanday imkoniyatlar bor? Bularni tekshirish kerak. Ba'zan odam yillar davomida o'ziga tegishli imtiyozni olmasdan yuradi. Chunki bilmaydi. 9-qadam mishlarga ish olmang. 11-sentyabrdan hammaning pensiyasi kesilar ekan. Hamma qayta hujjat topshirar ekan. Ishlayotgan pensionerlar pensiyasisiz qolar ekan degan gaplar tarqalsa. Avvalo rasmiy manbani tekshiring. Qonun, qaror, farmon yoki mas'ul idora izohi bo'lmasa, faqat qo'rquv bilan harakat qilmang. Lekin mish-mish borligi uchun hujjatni tekshirmaslik ham xato. To'g'ri yo'l bitta. Vahimaga tushmasdan o'z holatingizni rasmiy tartibda aniqlash. 10-qadam rad javobi olsangiz to'xtamang. Agar sizning stajingiz tan olinmasa yoki pensiya hisobidan norozi bo'lsangiz, avval yozma tushuntirish so'rang. Qaysi davr nega kiritilmadi? Qaysi hujjat yetishmayapti? Qaysi norma asosida rad etildi? Shundan keyin qo'shimcha hujjat to'plash, yuqori tashkilotga murojaat qilish yoki zarur bo'lsa, sud orqali huquqni tiklash mumkin. Lekin hammasi hujjatga tayangan holda bo'lishi kerak. Men bugun sizga eng asosiy fikrni yetkazmoqchiman. Pensiya masalasi endi eski beparvolik bilan hal bo'ladigan masala emas. Har bir yil, har bir rasmiy maosh, har bir hujjat, har bir elektron yozuv muhim. 11-sentyabr atrofidagi o'zgarishlar va muhokamalar bizga bir narsani eslatadi. Davlat tizimi tobora aniqroq hisob-kitobga o'tmoqda, demak odamlar ham o'z hujjatiga jiddiy qarashi kerak. Agar siz pensioner bo'lsangiz, pensiyangiz to'g'ri hisoblanganini tekshiring. Agar siz 25-35 yosh oralig'ida bo'lsangiz, ish stajingiz va rasmiy daromadingizni hozirdan tartibga keltiring. Agar ota-onangiz pensioner bo'lsa, ularga yordam bering. Agar hali yosh bo'lsangiz ham, bugungi rasmiy ish joyingiz ertangi pensiyangiz ekanini unutmang. Kommentariyada yozing. Sizda pensiya staji, hujjat, arxiv yoki pensiya miqdori bo'yicha muammo bo'lganmi? Qaysi savol sizni ko'proq qiynayapti? Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni yaqinlaringizga yuboring. Chunki bitta vaqtida tekshirilgan hujjat kelajakda minglab, hatto millionlab so'm yo'qotishning oldini olishi mumkin.